Uylarımız bo'lib vayron qoldik biz hayron. Beramiz deb daromad olib qo'ydi halovat. Tugab sabr toqat yo'qolmoqda oqibat. Ushani hech ham tushunmayman bular nimaga indami haligacha o'tirganiga bordi. Bizga murojaat qilgan fuqarolarning so'zlariga qaraganda siz ko'rib turgan ushbu ko'p qavatli binolar qurilayotganligi sababli ushbu mahalladagi uylar buzilishi rejalashtirilgan. Shu sababli ham ba'zi xonadonlar yashovchi fuqarolar yashash uchun qulay sharoitga ko'chirilgan. Ammo uylar uchun pul mablag'i ajratilmagan aholi esa hali hamor xuddi mana shunaqa qarovsiz mahallada yashashga majbur bo'lishmoqda. Yodingizda bo'lsa, 5 oy avval xuddi shu masalada tanqidiy lavha efirga uzatgan edik. Shuncha vaqt o'tib ham aholini qiynayotgan ushbu muammo hal etilmaganligidan norozi bo'lgan fuqarolarning qayta va qayta murojaatidan so'ng biz bu mavzuga yana qaytdik. Boshlanganiga mana 3 yildan oshib 4 yilga qarab ketyapti. Biz mana nechidir aholi uy olib ketgan bo'lsa, o'shandan bir 30% qoldik shekilli, 30% aholi uysiz, mana shunda qiyin ahvolda o'tiribmiz. Buyog'imiz musorxona, buyog'imiz musorxona, o'rtada mana shu oqibat bo'lib yashayapmiz. Mahallada hammada shaxmatni tarzda uy berilgan. Mana shu 30% odam qoldi, hamma shunaqa avariyni sostoyaniyada yashayapti. Bu qachongacha davom etadi? Yarmidan ko'p aholi olib ketdik. Mana shunaqa avariyni holatda kim bizaga javob beradi ertaga bir nima bo'lsa? Hech kim javob bera olmaydi-ku. 5 ta nevara mana shu avariyni bo'lib turgan devorni tegida o'ynashadi ertalabdan kechgacha. Nima uchun bizaga shunaqa vaziyat qilib qo'yishdiki? Haligacha keta olmaymiz. Nima uchun? Nima uchun bizaga mana shu savolga kim javob bera oladi? O'zi jonimizdan to'yib ketdik. Ertaga bizaga bir nima bo'lsa hech kim javob bera olmaydi. Mana masalan, mamu xonadoni mana ko'chib ketgan egasi-dek qarang. Mamu xonadon bilan o'rtada pechka deb bu ham siydi shunda. Bitta odam kirib yashayotgan ekan. Qanchadan biri yashab yurgan ekan. Biz masalan bilmaymiz kim u, nima u. Bilib qolib keyin uchastkavoy chaqirib berdi. Masalan, mana kechqurun chiqqan o'zida bizga tashlansa-chi, u manyak bo'lsa-chi, kimligini bilmaymiz-ku. Mana mana shunaqa sharoitlarda qachongacha yashashimiz mumkin shu mahallada? Ahvolni ko'rmasizlar, nariyoda mahallani boshidan kir bo'lmaydi bor-ku, yaqinlash bo'lmaydi. Lekin natija yo'q, hali ham o'tiribmiz. Mana shu uy boshlangandan beri sahram bo'ldik, boshqa kasallar ham bo'ldik. Bularni hech narsa qiziqtirmayapti. Hech nima. Investorlar bo'lsa, bizga o'tkazdik pul, bular berish kerak deydi. Bular bo'lsa, shtabdagilar bizga qaraydiganlar, bizda pul yo'q, pul muammosi, pul tushsa keyin uy joy beriladi dedi. Yuttas xabar olmadi ki mahallaga kelganlarni uyalasa. Aytadi qanaqa o'tiribsizlar deb ustimizdan kulib ketibdi odamlar. Mana yonib ketgan bizaga 1 so'm 1 million pul bergan yo'q. Tomimizni yonib tushgan polni ham amallab turib qarz qurish qilib tomlarimni yopdim. Mana oldingi safar kelganingizda masalan Nilufar mana mana shu tomlar turuvdi-da joyida. Tushmagandi. Mana yog'ingarchiliklardan keyin mana patologlar oqib tushdi mana ko'rasizmi? Bizani ham uyimizni tom mana shunaqa boshimizga tushib ketsa kim javob beradi? O'shani hech ham tushunmayman bular nimaga indami haligacha o'tirganiga bor-ku. Mana hamma yoni buzdi, hamma yon musor bo'yapti. Mushiklar bosib ketgan, kuchiklar vashib eti bo'lmaydi. Naroda yursangiz qo'rqasiz. Vashib qo'rqimchilik. Kechqurun ishdan kelamiz, vashib qo'rq. Ertalab vaqtli saharlar 5 da ketamiz, qo'rqib ketamiz. Har kuni ahvol. Yo'q, buzmaymiz u bu desa, biz ham shunga qarab harakatimiz qilib, yo'q-yo'g'imiz tozalaylik, chiroyli qilib qo'yaylik. Hozir mana endi kunda isivatdi, shunaqa sasivatdi. Chivin ko'payib ketgan. Eti bo'lmaydigan darajada hamma yo'q. Mana ko'chib ketganlarning ko'pini masalan, uyida masalan, devorlari avariyna sostoyanida. Mamet ham bittasi bo'ldi, avariyna sostoyanida bo'lib yiqilib tushdi devori. Bitta usti bola o'ldi ham shu yerda. Naroda masalan yong'inlar ketdi. Nimadan bo'ldi? Hamma ko'chib ketdimi? O'chirib ketdimi gaz svetlarini? O'chirgan taqdirda ham bar anaqasi bo'ldi. Zamakayna bor, nechta xonadan yonib ketdi, nechta xonadan chirillab qolib ketdi. Ushbu muammo qachon hal etilishini bilish maqsadida mas'ullar bilan telefon orqali bog'lanib, rasmiy izoh oldik. Vazirlik mahkamasining qarori bor, 911-sonli. O'sha qarorga asosan Yunusobod biznes siti direktori ushbu hududda buzilishga tushgan fuqarolarni xonadonlarini kompensatsiyalash masalasini ko'rib chiqish kerak. Direktorga, Yunusobod biznes direktoriga chegara loyihasi ko'rsatilgan holatda yer maydoni ajratilgan. Qaysidir fuqaroni yeri, yoki uchastkasi mavjud bo'ladigan bo'lsa, uni kompensatsiya masalasi uni zimmasiga yuklatilgan. Hozirgi Yunusobod biznes sitidagi xodim aynan shu joyni auksionga chiqarib sotish kerak, kompensatsiya shu orqali to'laverish kerak degan gaplari bu juda ham noo'rin gaplar. Chunki yer o'zi ularniki, ichidagi muammolar, kamchiliklarni bartaraf qilish ularga yuklatilgan. Hozir yerga auksion qilib sotadimi, sotmaydimi bu o'zini masalasi. Umuman tuman hokimligiga taalluqli yoki o'sha fuqaroni
yuzilayotgan bo'lsa, umuman uni muammosi emas buni. O'ylaymizki, ushbu lavha efir yuzini ko'rgandan so'ng ikki tashkilot mutasaddilari ham aholini qiynayotgan ushbu masalaga e'tibor qaratishadi. Doimgidek millar ushbu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va albatta biz bu mavzuga yana qaytamiz.